Jadidchilik harakati asosan Toshkent, Samarqand, Buxoro hamda Farg'ona vodiysi hududlarida keng tarqalgan va bu hududlar boshqa viloyatlarga ham o'z ta'sirini o'tkazgan. Eng taniqli jadid namoyandalari qayerlik bo'lgan? Tanishib olamiz. Toshkent, Munavvar qori Abdurashidxonov, Namuna maktabi asoschisi. Abdulla Avloniy, Turkiy Guliston yoxud axloq, adabiyot yoxud milliy she'rlar nomli asarlar muallifi, o'qituvchi, dramaturg. Abdulla Qodiriy, yangi o'zbek adabiyotining yetuk namoyandasi, o'zbek romanchiligi asoschisi. Samarqand, Mahmudxo'ja Behbudiy, dramaturg, jurnalist, Padarkush piyesasining muallifi. Buxoro, Abdurauf Fitrat, professor, adabiyotshunos, shoir va yozuvchi. Andijon, Abdulhamid Cho'lpon, shoir, yozuvchi, dramaturg, tarjimon va tanqidchi. Namangan, Ishoqxon Ibrat, sayohatchi, tilshunos, lug'ati sitta al-sina muallifi. O'zbekiston chin ma'noda ziyolilar yurti.